Bobur TV kanalining obunachilari, Tiko va Ladalarni yakunlab, endi Damazlarni boshlaymiz sizlar uchun. Qaraysan, ketdik, bir yandan ketaveramiz. Assalomu alaykum. Video tushirsak bo'ladimi aka? Nechanchi yil ekan bu? 23 bor. 23 пробег i. 20 yurib turibdi. 20 ming пробег. Краска si ney? Родной. Родной краска, metan bormi? Bor. Metani bor. Задний мост коробка da ses yo'q. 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 Pul necha deysiz? 100 dan kelishiladi. 100 dan kelishib beriladi. Bir telefon nomeri aytib bering. 88 512 06 75. 0675. Mejigarlar qo'yilgan, ishida axir mejigar hali. Hava шумка bo'lgan bor. Шумка bo'lgan. Bo'ldi. Шумка bor, aynan umuman ses yo'q. Saka diski или balonlar toza. Elchamalo desa. Краска родной. Kim qiziqib bo'lsa, telefonlashaverasiz sizlar. Telefon nomerlarini aytdik. Davom etamiz. Sistema bu? Yo'q. Qaysi? Bumi? Bumi? Aytib bering narsa uni. Nechanchi yil bu, aytib bering. 2013. 2013, пробег i nang? 190. 190 ming пробег. Краска si zanglashgan. Zanglashgan. Metan bormi? Hava hammasi bor. Шумка urilgan. Шумка urilgan, задний мост коробка da ses yo'q. Yeş endi вообще. Puli necha deysiz? 46 deb turibmiz. Kelishiladi? Hava 46 dan kelishiladi. Bir telefon nomeri aytib bering. 97lik 97 dan 791 791 18 78. 18 78. Bir qator ko'rsatamiz. Balonlar yuriydi hali. Чехол ga полик bor. Qara, Bobur tuvi. Ova, потолок lar tikilgan. Cheva qiziqib bo'lsa, yana telefonlashaverasizlar. Шумка bo'lganda desang, шумка bo'lgan. Telefon nomerini aytib, kim qiziq bo'lsa telefonlashaverasizlar. Buni ne, buni tushirmizmi? Chiqamiz. Ayting, nechanchi yil bu? 2008. 2008 yil, пробег i 219. 219 ming, краска si ne? Краска zang ishlangan. Zanglar ishlangan. Metan bormi? Metani bor, benzindan yuriydi, metandan. Metandan, benzindan yuriydi. Задний мост коробка da ses Zo'r, yo'q. zo'r, zo'r, dim zo'r. Motor ходовой. Motori 4 kun bo'ldi remont olganini. Ha, toza remont bo'ldi, Evet. 4 yil bo'ldi. Evet. Pul necha deysiz buni? Pulini 42 deyman. 42, kelishiladimi? 40 dan pastda bitadi ozgina. Ozgina kelishiladi. Evet. Bir telefon nomeri aytib bering. 97lik 97 dan 791 791 18 78. 18 78, telefonlashaverasiz. Aylantirib bir olib Bo'ldi, gösteramiz, gösteramiz. Toza bolalar bo'ldi hozir, брат. Shuni ko'rsatib bering. Краска zanglar ishlangan, metan bor, metandan, benzindan yuriydi. Telefon nomerini aytdik, kim qiziq bo'lsa telefonlashaverasizlar. Qaysisi ekan? Qaysi? 348. 348 bo'ldi. Ayting, nechanchi yil? 23. 23 yil, пробег i Пробег 17 ming. 17 ming пробег. Краска si ne? Родной zavod. Javob, краска si ne? Родной, metan bormi? Metan bor. Tayyor mashina. Ha, tayyor mashina, задний мост коробка da ses yo'q. Yo'q. Pul necha deysiz? Muzikaram o'zi ichi to'shadi, yedamaga tayyor bo'lib. Bo'ldi, hozir ko'rsatamiz ham yerini. Pul necha? Pul 95. 95, kelishiladimi? Kelishadi, yeri bor. 95 da ozgina kelishib beriladi. Bir telefon nomeri aytib bering. 91lik 91 dan 992 992 06 07. 06 07. Bir qator ko'rsatib beramiz. Balonlar toza hali. Чехол полик bor qo'yilgan. Mejigaram bor. Tayyor aydam aka. Bir dona nega kerak bunga? Kim qiziqib bo'lsa, yana telefon nomerlarini aytdik. Telefonlashaverasizlar bemalol. Ha. Metan bor. Davom etamiz esa, do'stlar. Bobur TV. Voy. Ey, qaysi bu? Ayting, nechanchi yil bu? 14 yil bu. 14 yil, пробег i Пробег i 307 mingni yurgan. 307 ming. Tushirmadik mi buni? Yo'q, qachon? Tushirmadikmi? Yo'q. Bo'ldi. Metan bormi? Metani bor. Metani bor. Шумка bo'lganmi? Ava, шумка bor. Шумка bo'lgan. 14. Toza kuzov bosilgan buni. Ha, toza kuzov qo'yilgan ekan. Задний мост коробкада sesi yo'q. Yo'q, umuman. Umuman yo'q. Pulini necha? 24 kuzov qo'yilgan. Puli 60 kelishamiz. 60 dan kelishiladi. Bir telefon nomeri aytib beringlar. 91lik 91dan 436 436 46. 26 46 bo'ldi. Patologlar tikilgan. Chexolni polik bor. Bo'ldi. Rahmat uka. 24-yil kuzov qo'yilgan dedingiz. Shumkalar, shumka aytilgan. Hamma yer shumka axir 100%. Beri. Hamma yer shumkina. Bemalol ko'raverasizlar. Telefon nomerlarini aytdik, kim qiziq bo'lsa telefonlashaverasizlar bemalol. Bo'ldi, aytdik. Kelishiladi. Davom etamiz. Yaxshi. Ha. Kim signal var? İşördən sonra alıq kana bir 323 dedi. Assalomu alaykum. Ya sökmə. Video çəkəcək olan mı? Oo, Aytmang, yaxshi çənçil. sotar ekan. 21-yil. 21-yil пробеги 83 ming. Kraskasi ney? Краскасы родной. Kraska родной metan bormi? Metan bor, 13lik balonlar bor. 13lik balon Tayyor bor. mashina hamma yeri. Задний мост коробкада sesi yo'q. Yo'q. Puli necha deysiz? Tekshirtirib olaveradilar. Puli Planı 80 aytib turibmiz. 80 kelishiladimi? Ava kelsinlar. 80 dan kelishiladi. Bir telefon nomeri aytib bering. Telefon nomer 90lik 90lik 430 430 0320. 0320 telefonlashaverasizlar. Xato aytibmiz. Xato aytdingizmi? 99lik 99lik 627 627 65 65. 65 65 ekan boshidagi xato. Chexol nilonim polik bor. Balonlar qo'yilgan toza. Mana. Metan bor. Kime qiziqi bo'lsa telefonlashaverasizlar. Bemalol telefon nomerlarini aytib o'tdik. Mana. Siz harakatdamiz. Shuncha minutni qadrlagan holda birdan like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Davom etamiz biza. Bobur to'y. Ha? Voy. Qaysi? Bo'ldi. Men oldim. Ayting. Obuna bo'ling, like bosing deb bering. Obuna bo'lib like bosing deb bering bir. Obuna bo'lib like bosinglar. Hisob. Obuna bo'lib like bosinglar. Assalomu alaykum. Video tushirsak bo'ladimi? O'tiring, o'tiring, yo'q, tushmaysiz. Nechanchi yil aytaylik? 15. 2015 пробеги 195 ming kraskasi ne? Kraska bor. Kraska bor. Metan bormi? Metani bor. Задний мост коробкада sesi yo'q. Законный. Puli necha deysiz? Necha? 50 kelishiladimi? 50 dan kelishiladi. Bir telefon nomeri aytib bering. 90 90 dan 558 500 necha? 58 558 28 38. 28 38 telefonlashaverasizlar yana. Telefon nomerini polik bor, patologlar tikilgan. Balon yuriydi hali. Ha? Bo'ldi, bo'ldi. Balonlar yuriydi hali. Nima qiziqi bo'lsa yana telefonlashaverasizlar. Davom etamiz. Bu ikkisi mi? Bo'ldi. Assalomu alaykum. O'chikmali. Bo'ldi yana. Ayting boshda, yilini ayting Bu buni. 23 yil bu. 23-yil. Пробег 8 mingni yurgan. 8000. Shumka bo'ldi 2 sloy. 100% amir shumkang. Nilum, patolog, Hı. Shimchalar tutilgan majikar signalizatsiyasi bor. Metan nomer. Yedash kerak tayyorda. Puli Tayyor mashina. 93 deymiz. 93. 93 milyon. Kelishiladimi? Üstünde gelişip beraber zavod. Üstüne kelishiladi, kelishiladi. Bo'ldi. Nomerimni aytaymi? Arkamızdaki axir uni olib tushiramizmi? Yo'q, bu yana bratnik. Bo'ldi. Buni bu uchun nomer ayting aka. 91 91 dan 571 571 36 36. 36 36. Bolalarni toza yana. Bo'ldi, keling. Ayting. Bo'ldi. Kim aytadi? Siz aytasizmi? Ayting, nechanchi yil? 24 yil 24-yil пробеги 4000 4000 bo'ldi. 4000 пробег. Metan bormi? Metani bor. Metan bor. Краска родной. Краска родной. Aha. Nomer olingan. Birinchi nomer olingan. Tishlari to'shalib turibdi. Tishlari to'shalgan. Puli necha deysiz endi buni? Metani bor. Metanlar bor, ova. 100 so'm deymiz. 100 kelishilarmi? Kelishilaveradi. Ustuna kelsangizlar kelishib beriladi. Bir telefon nomeri aytib bering endi. 99 99 dan 737 737 28 11. 28 11 telefonlashaverasiz. Toza balonlar. Ishlar to'shalgan ne deydi buni? Gösterimiz yine. 7D polikle depa tikilmagan yo'q. 7D polik tashlangan. Shunaqa qiziq bo'lsa telefonlashaverasiz yana. Shunday qilib do'stlar, bugungi videolarimizni yakunlaymiz, ya'ni Bobur TV kanalining videolarini yakunlaymiz. Bugun sizlar uchun 3 video chiqardik. Vandan Matizani tushirdik birinchi bo'lib, keyin bu yerdan Tiko bilan Lada'ni tushirdik. Endi Damazdan tushirib berdik sizlar uchun. Albatta endi shuncha mehnatimizni qadrlagan holda kanalga obuna bo'lib, birdan like bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Hammangiz sog' salomat bo'linglar.